azizler, mende ovoz bor deb ko'rsatyapti. Endi ovoz bormi? Ovoz bor deb ko'rsatyapti azizlarim menda. YouTube sizlarda ovoz bormi? Eshitilmayapti. Nega eshitilmaydi? Ovoz yo'q. Hozir chiqib qaytib kiraman. YouTube iltimos uzr. Ko'p turganingizdek Instagramda ovoz o'chib qoldi. Shuning uchun qaytib kirishga majbur bo'ldim. Xo'p, meni tushunyapsizmi? Endi e'tibor beringlar. Dastur o'zgargandan so'ng nima ro'y beryapti? Ha, sizlarda ovoz bor. Katta rahmat azizlarim. Katta rahmat azizlarim. Dastur o'zgargandan so'ng nima ro'y beryapti? YouTube azizlar, sizlarda YouTube ovoz bormi? Men chiqib ketib qaytib kirdim. İltimos yozib yuboringlar, ovoz bormi? Kechirasizlar, chunki bu yerda ham obunachilarimiz bor, ular ham o'ziga yarasha foydani olsin deymiz va shu bilan birgalikda sizlar ham maksimal o'zingizga yarasha foyda oling deymiz. Bor, katta rahmat Ergashir azizam, katta rahmat. Demak, davom etamiz. Ko'rib turganingizdek, endi nima ro'y beradi? Qanday etib bitta dastur ikkinchi dasturga aylanadi va qanday etib odamning hayoti bu tomondan bu tomonga shunchalik katta tezlikda perevorot bo'lib ketadi deb o'ylasangiz kerak. Balkim ishlaringizda tushunmay turganlar ham bo'lishi mumkin. Ko'pchilik aytadi, men affirmatsiya qaytarib yursam, qaytarib yursam, qaytarib yursam boy bo'lib ketamanmi? Menda loyiqlik dasturlari o'rnashadimi? Men katta pullarga ochilamanmi deb o'ylashadi, deb aytishadi. Ha, agarda siz affirmatsiyalar aytib yursangiz, sizda bunday dasturlanish bo'lishi mumkin. Faqat bu vaqt oladi. Kimdadir bir hafta, kimdadir ikki hafta, kimdadir bir oy, kimdadir bir yil. Ha, bir yilgacha ham cho'zilishi mumkin. Buning sababi siz qanday muhitda yashayapsiz, atrofingizda qanday odamlar va ularda qanday natijalar va ular sizning ongingizga nimalarni singdirishiga bog'liq. Endi e'tibor bering, bu bir pasta bo'ladigan narsa emas. Ya'ni bir pasta shunda olib o'zgarib mo'jiza ro'y beradigan narsa emas. Bu etapli narsa, etap bilan bo'ladi. Men o'zim tajribamga asoslangan holda bu holatni 3 ta etapga ajratdim. Ya'ni 1-chi etap, 2-chi etap, 3-chi etap. 1-chi etapda men yosh bolakay deb nom berganman. Bu o'zim berganman. Internetda hech qayerda topa olmaysizlar bu ma'lumotlarni. Tepada aytib o'tganimdek, bu mening shaxsiy tajribam. 1-chi etapga yosh bola, ya'ni go'dak deb nom berganman. Nima uchun go'dakligini ham tushuntirib beraman. Bu etapda mijoz xuddi yosh boladek beparvolik bilan harakat qiladi. E'tiborsizlik bilan o'zgarish bo'lgan yoki bo'lmaganligiga ahamiyat bermaydi. Dasturlanish boshlanganda, dasturlanishning bosh etaplarida e'tibor bering, dasturlanishning bosh etaplarida go'dak ahamiyatsiz bo'ladi. Men ko'ra olmay qoldim. Xo'p, azizlarim, inchalig'i meylik. Instagram sizlarda ovoz yaxshi, to'g'rimi? Demak, birinchi etap go'dak. Go'daklik jarayoni qanaqa bo'ladi go'daklar? Beparvo. Eslab ko'ring, uyda bolalaringiz, jiyanlaringiz bormi go'dak qanaqa? Ishi yo'q. Haligi o'yinchog'ini olib qo'yib, qo'lidan haligi aldab qo'ysangiz ham, indamay ketaveradi, e'tibor bermaydi. İşi qilingan, işi qilinmagan, ya'ni e'tibor bermaydi bunday narsalarga, ahamiyatsiz bo'ladi go'daklar. Xuddi shunday dasturlanish boshlanganda, birinchi etapda aynan mana shu go'daklik etapini mijozlarim bosib o'tganini kuzatganman. Ular o'zgarish bo'lyaptimi? Qanday natijalar bo'lyapti? Nimani his qilyapsiz desam, bilmayman.
Hiç nasıl bu mu yaptı? Netice bulmadı diyeceğim. Bu işte gudaklık etapı. Ondan ikinci etap, ikinci etap, bu bir osprenlik etapı diye bakacağım ben. Osprenlik etapı, bana osprenlerini kusatkanmasla, kanı kabul edinler. Ular nimada qandaydir o'zgarishlar bo'layotganini anglashni boshlaydi. Ya'ni ular voyaga yetyapti, maktabda o'qiyapti, institutlarda o'qiyapti, institutga o'qishga kirdi. Qandaydir anglashlar bo'ladi. Qandaydir tushunchalar paydo bo'ladi. Nimalarnidir anglashni va nimalarnidir ko'rishni boshlaydi. O'spirinlik etapi. Hammaga tushunarlimi? Iltimos, tushunarli bo'lsa plusiklarni bosib yuboringlar. O'spirinlik etapida tepada aytib o'tganimdek, anglov bo'ladi. Ular nimadir o'zgarayotganini tushunib yetishadi, qandaydir o'zgarishlar bo'layotganini sezishadi va tushunishni boshlaydi, lekin aniq nima bo'layotganligini hali bilishmaydi. Va men bu etapda mijozlarimdan o'zgarish bo'layaptimi, pullarga ochilyapsizmi, katta pullar kelyaptimi desam, ha ustoz kelyapti, lekin hali darajada emasda deb qo'yishadi. Hali bunaqa o'zi xohlagandek bo'lmayapti deb qo'yishadi. Lekin o'zgarish bor dedi. Nimadir o'zgardi dedi. Qandaydir o'zgarish bor dedi-yu, anglash tushuncha bor, lekin hali ishonch yo'q. Bunaqa ishonish yo'q-da. Bu ikinci etap. Uchinchi etap esa yetuklik. Yetuklik etapi, assalomu alaykum. Yetuklik etapida nima bo'ladi? Bu yerda ishonch uyg'onadi. Ular uje natijani ko'rdi, ishonch hosil qildi, amin bo'lishdi, haqiqatdan ham pul kelayotganiga, daromadi ko'tarilganiga, daromadi oshganiga amin bo'lishdi, ishonishdi. Endi men ulardan natija bormi, nima bo'lyapti, qanday o'zgarish bo'lyapti desam, ular aytishadi, voy ustoz zo'r deyishadi. Zo'r, men 1 million oylik olardim, 1.5 million oylik olardim. Hozir oyligim 5000 dollar bo'ldi, 3000 dollar bo'ldi deb aytishadi. Ya'ni ular o'zi realni ishonishadi. Bu o'sha yetuklik davri bo'ladi. Endi hozir sizlar aytsangiz kerak, voy, bosh 3ta etapdan o'tish kerakmi? Dasturlanish uchun shuncha yo'lni bosib o'tishimiz kerakmi deb o'ylashingiz mumkin. Ha. Shuncha yo'lni bosib o'tishingiz kerak va bu yo'l, bu vaqt. Kimdadir bu 21 kun bo'lsa, kimdadir bu 2 oy bo'ladi, a kimdadir esa 3 oy va 4 oy ham bo'lishi mumkin. Ya'ni boshida siz yosh bola go'daklikni bosib o'tasiz, undan keyin dasturlanganingizdan so'ng o'spirinlikni bosib o'tasiz, undan keyin esa yetuklikka chiqasiz. Tepada aytib yurganimdek, affirmatsiyalarni aytib yursangiz, kimdadir affirmatsiya balkim 21 kunda ishlar, kimdadir 2 oyda ishlar, kimdadir 3 yoki 4 oyda ishlar. Natija kimdadir esa, agar atrofidagi odamlar negativ bo'lsa, atrofidagi odamlar uni pastga tortib ketayotgan bo'lsa, unda ularda yana ham ko'proq vaqt olishi mumkin. E'tibor beringlar, men affirmatsiyani aytayapman hozir. Ya'ni trans holatida dasturlanish yoki chuqur dasturlanishlarni aytmayapman. Trans holatida dasturlanish, chuqur dasturlanishlar esa tezroq bo'ladi. Bu yerda atrof muhitdagi odamlar kamroq rol o'ynaydi, chunki bu yerda dasturlanish trans holatida bo'ladi. Maxsus texnikalar qadam-qadam bajarilgan etaplar orqali, ya'ni bu affirmatsiyalarga qaraganda 100 barobar kuchliroq bo'ladi dasturlanish. Tezroq bo'ladi dasturlanish. Shuningdek, haligi noloyiq deb o'zini bilgan insonga katta pullarga loyiqlik dasturini trans holatida paytapni qadam-qadam yuklansa, oy mana shu 3ta etapdan tepada aytib o'tganimdek, yosh bola, o'spirinlik va yetuklik etaplaridan tezroq o'tadi va natijani tezroq ko'radi. Tushunmayapmanmi? Iltimos plusiklarni bosib yuboringlar, agarda sizlarga hammasi tushunarli bo'lsa.
o'sha affirmatsiyalarni aytsangiz, men katta pullarga loyiqman. Doim biz sizlarga affirmatsiyalar berib boramiz. Doim agar bizni postlarni o'qisangiz, agar bizni Instagramdan kuzatsangiz, storieslarimizda, postlarimizda doimiy tarzda biz affirmatsiyalar berib boramiz. Malatsiya azizlar, plusiklar ketdi, plusiklaringizni qabul qildim. Juda yaxshi tushunyapmiz. Juda yaxshi tushunyapmiz. Demak, men davom ettiraman. İkinci toifada ham mijozlarimiz bor, men aytib o'tdim, meni ikinci toifadagi mijozlarim ham bor. Bu mana bu tepada men sizlarga ko'rsatib o'tgandek, mana ikinci toifani ko'rsatib o'tdim. Nimadandir qo'rqishadi, harakat qilishadi, maqsadlarini amalga oshirishga qandaydir to'siqlar his qilishadi va ularda ichki qandaydir qo'rquvlar uyg'onadi. Bu insonlar ham pullarga, katta pullarga ochilishi uchun ayni mana shu qo'rquvlari ularga to'sqinlik qiladi. Va ular o'sha qo'rquvlarini natijasida katta pullarga chiqa olmaydi. Va bu yerda ham blok bor. Ya'ni yoshlikda olingan buzg'unchi dastur bor. Va yoshlikda olingan buzg'unchi dasturlardan biri, e'tibor beringlar, biri bu pul bilan bog'liq bo'lgan qandaydir holatlar xotirada muhrlanib qolgan. Masalan, balki yoshligida hammada har xil bo'ladi, deb qo'rquv bitta narsa hammada bo'lavermaydi. Hammaning qo'rquvi o'ziniki bo'ladi. Men hozir misoli aytib o'taman. Kimdir qo'shnisini o'g'ri urganini va o'g'ri urgandan keyin ular uxlab yotganda ularga qandaydir jarohat yetkazdirganini eshitadi va o'shandan keyin qo'rqib qoladi. Qo'shnimiz boy edi, uni pullarini kelib o'g'ri urdi va ularni o'zlariga ham tan jarohati yetkazdirdi deb o'ylashadi va shu qo'rquvni uyg'otadi yosh bolada. Yosh bola ham o'zicha tushunadi, to'g'rimi? İkincisi ise bunday holat uni o'zining oilasida bo'lib qolishi mumkin. O'sha oilani o'zida keyin o'ylashi mumkin. Demak, puli ko'p odamlarni uyga o'g'ri kirar ekan, puli ko'p odamlarda mana shunday narsalar bo'lar ekan degan buzg'unchi dasturlar paydo bo'ladi yoshligidan. Va bu toifadagi mijozlarim ham katta bo'lgandan keyin maqsadlarini amalga oshirishga harakat qilishda İçki korkuları onlara ruhsat vermeydi. Xuddiki qandaydir to'siq bordi. Korku nima qiladi? Korku bu blok, yani blokirovat qiladi. Sizni harakat qilishingizga to'siqlik qiladi. O insonlar qandaydir summagacha topishadi. Mana misolga, agar ichlaringizda bo'lsa odamlar mana oyiga 1000 dollar topadi deb bo'ldi. Hech 1000 dollardan ko'p topa olmaydi. Shunaqalar bormi ichingizda? Yoki bo'lmasa oyiga 500 dollar pul topadi-da, qancha harakat qilsa 500 dollardan oshmaydi pul. Ya'ni o'sha joyda turib qoladi, to'xtab qoladi. Shunaqalar bo'lsa iltimos plusiklarni bosib yuboringlar. Ya'ni bitta summaga chiqadi, bitta miqdorga. Men o'zimga ruxsat beraman. Menda shunaqada, mana Jo'rabek Ibragimov yozyaptilar, menda shunaqadi. Ya'ni bitta summaga chiqadi va to'xtab qoladi. Buni sababi aynan o'sha qo'rquv. Agar mana shu summadan ko'payib ketsa pulim deydi, ong aytadi. Men boy bo'lib ketaman deydi. Uni ong ostida nima bor? Boy bo'lsa uni o'g'ri uradi degan dastur bor, to'g'rimi? Demak, ong uni boy bo'lib ketishidan himoya qiladi. U o'sha 1000 dollar pulni topadi, undan ortiq pul topa olmaydi. Yoki bo'lmasa o'sha 500 dollar pulni topadi, undan ortiq pul topa olmaydi. Chunki uni ongi ko'zlarini yopib qo'yadi, ya'ni ko'zlari yumuq bo'ladi va u imkoniyatlarni ko'rmaydi. U yo'llarni ko'rmaydi, ya'ni ong qanday to'sqinlik qiladi deyishingiz mumkin-ku. Sizlarda shunday savol tug'ilishi mumkin. Ong oldingizda turibsiz, qo'l-oyog'ingizni bog'lamaydi, yo'q. Ong sizni imkoniyatlarini ko'rishingizga to'sqinlik qiladi. Burningizda tegida turgan imkoniyatni ko'ra olmaysiz. Misolga, agar sizning oyligingiz bir oyda topadigan pulingiz 500 dollar bo'lsa, sizning burningizning tagida 5000 dollarlik qandaydir biznes loyiha turgan bo'lsa, siz o'sha biznes loyihani ko'rmaysiz. Chunki ongingizdagi qo'rquv, ana o'sha 5000 dollar pulga ega bo'lsa, bu boy bo'ladi.
boy bo'lsa, buni o'g'ri uradi. O'g'ri ursa, keyin bunga shikast yetkazishi mumkin deydi on. Tushunyapsizmi? Undan ko'ra dedi, bu boy bo'lmasin dedi. Bu o'sha loyihani ko'rmasin dedi. O'sha loyihani qilmasin. Shu 500 dollar pul bir oyiga topadigan puli unga yetadi dedi. Unda ortig'i kerak yo'q unga dedi. Tushunyapsizmi? İltimos, ha deb yozib yuboringlar, meni tushunayotganlar bo'lsa. Demak, o'zlaringiz mana hozir ha deb yozuvlar ketdi. Bu yerda ham ha ketdi, malatsi. Demak, juda ham chiroyli tushunyapsizlar. Demak, bu yerda qo'rquv ishlaydi. Va bunday on ham dasturlanishi mumkin. Biz qo'rquvni olamiz, qo'rquvni yechamiz, qo'rquvni olamiz, olganimizdan so'ng ichki himoya dasturini yoqamiz. İçki himoya dasturi yoqiladi, undan keyin loyiqlik dasturi biriktiriladi. İçki himoya dasturi bilan loyiqlik dasturi birgalikda kelganda mo'jiza ro'y beradi. U inson imkoniyatlarni ko'rishni boshlaydi. O'sha 5000 dollarlik proyekt chunki qo'rquv yo'qoladi deb, mana bu ko'zini yopib turgan qo'rquv ketadi va u proyektlarni ko'rishni boshlaydi. O'sha 5000 dollarlik proyekt, 10000 dollarlik proyekt va shuncha imkoniyat bor ekan deb, haqiqatdan ham juda ko'p imkoniyatlar bor bizning hayotimizda. Haqiqatdan biz u imkoniyatlarni ko'ra olmaymiz. Ko'ra olmaganimizning sababi noloyiqlik, ichki qo'rquvlar va yana 3-chi toifadagi mijozlarim ham hozir ular haqida ham aytib beraman. Demak, biz ichki himoyani yoqamiz. Loyiqlikni yoqamiz, dasturni o'zgartiramiz. Bu ham paytapni chuqur trans holatida qilinadi. Tepada aytib o'tganimdek, affirmatsiyalar orqali ham qilinishi mumkin va chuqur trans holatida ham qilinishi mumkin. Affirmatsiyalarda sizda qo'rquv bor yoki yo'qligini siz bilolmaysiz. Chunki siz ko'rmaysiz ko'zingizni qo'rquvingizni. Siz affirmatsiyani aytib yuraverasiz, lekin blokni olmaysiz, deb qo'rquvni yecha olmaysiz affirmatsiyalar orqali. Buning uchun maxsus texnikalar kerak. Trans texnikalar sizga o'sha qo'rquvni yechishingizga yordam beradi. Qo'rquvni olasiz, yangi dasturlarni dastur deysiz va hayotingizga loyihalar, proyektlar kirib kelaveradi. O'z-o'zidan odamlar kirib keladi, sizga yangi imkoniyatlar kirib keladi va siz barchasini ko'rishni boshlaysiz. Endi bu ikinci toifadagi mijozlar bilan bo'ladigan voqea. Endi bizda uchinchi toifadagi mijozlarimiz ham bor. Mana bu mijozlar esingizda bormi? Qotib qoladi, harakat qilmaydi dedim. Uchinchi toifadagi mijozlar turadi, ular harakat qilmaydi. Ko'pchilik o'ylaydi, ularni dangasa deb o'ylaydi. Ular dangasalar, ular qilish kelmaydi deb o'ylaydi. Ha, ular dangasalar. Lekin dangasa bo'lishga ham sabab bor. Dangasa bo'lishga ham sabab bor. Qanaqa sabab deysizmi? Qani nima deb o'ylaysizlar? Qanaqa sabab bor dangasa bo'lishga? Sizlar jim turibsizlar-da, sizlar sal aktivroq bo'linglar, men sizlarga yana davom etaman tushuntirishda. Nima deb o'ylaysizlar? 3-chi toifadagi mijozlar qanaqa mijozlar va ularda qanday dastur ishlashi mumkin?